Uzun tunlar ohu fig'onlar aylab, uzun tunlar ohu fig'onlar aylab, kuygan yuragimni vayronlar aylab, kuygan yuragimni vayronlar aylab, Junun sahrosini makonlar aylab, men seni sog'indim, sog'inmadim. Junun sahrosini makonlar aylab, ey, men seni sog'indim, sog'inmadim. Oyog'ingga boshim uray deb keldim, ha, oshiqlik zavqini suray deb keldim, quchog'ingda yayrab turay deb keldim. Men seni sog'indim, sog'inmadim. Men seni sog'indim, sog'inmadim. Bitta tarafdan odamimiz, shu bizni reklama qiling, shu Samarqand, Buxoro, Bilamiz, aka. Toshkent, qayerda. Ha, siz bitta kostyum shim olgan odamga shuncha narsani bekorga beraversangiz, foydani qayerdan qilasiz? Uka, foyda, shukur, alhamdulillah, bo'lyapti. Uka, bu bitta sizni savolingiz emas. Nechta odam aytyapti, qanaqa foyda qilyapsiz deb. Hali xalqimizda bitta maqol bor: kam kam xuram, Hamisha. Hamisha xuram. Shukur, alhamdulillah. Xo'p, Ko'rsating, yo'l bering, ko'rsating. Barchalaringizni do'konimizda kutib qolamiz. Va nihoyat, Rustamjon ukamiz ham do'konimizga tashrif buyurishdi. Hurmatli obunachilarimiz, tavsiya qilamiz yaxshi kostyum shimlar. Kelsalaring, Qo'qon shahrida akamiz do'konlari bor. Chiroyli qilib beradi, bizni nomimizdan kelsalaring. Xursand bo'lib ketasizlar.